Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Xudo xohlasa, bugun число miz 7-dekabr. Bugungi yemxonamizni narx-navolari bilan tanishtiramiz. Eng avvalambor YouTube, yangi YouTube obunachilarimizga bu yerga qanday keladi, manzil qayerga joylashgan deganlarga esa mana bu tarafimiz eski shahar, Bayroqdan kelaverishda mol bozorida to'g'risiga joylashgan. Mana shu darvoza, mana shu tarafga kelaverasizlar. Bu tarafi esa trassadan kelaverish o'ng tarafda, chap tarafda mol bozor, o'ng tarafda bizani do'konimiz. Narx-navolar bilan endi tanishamiz. Hozir narx-navolarimiz: silosimiz 20 000 so'mdan, 20 kilolik, donli 20 kilolik silos 20 000 so'mdan. Kepaklarimiz esa Kristal Almaz, 25 kilolik kepaklarimiz ham mayin, yaxshisi. Mayini desa mayinidan ham bor, irigi desa irigidan ham bor. 75 000 so'mdan xaltasi. Siloslarimiz, mana ko'ryapsizlar, ko'pgina siloslarimiz bor. Xohlaganicha qilib beramiz. Skladga yana tiqib qo'yibmiz, xohlaganicha qilib beramiz. Mana hozirgi Kristal Almazni mana ochig'i. Bu irigi. Bu irigi. Mana bunisi esa bu mayini. Mana bu mayini. Unli kepaklar. Keyin mana bunaqa mana kombikormlarimiz kelgan. Bu ho'kizniki. 4400 so'mdan kilosi. 4400 so'mdan. Bunisi esa sigirdiki. Bunisi sigirdiki. Bu 4600 so'mdan. Keyin mana bunaqa mana makkoylarimiz bor. Makkoylarimiz 4300 so'mdan. Kelishtirib beramiz. Narx-navolarni hammasini hozircha aytamiz. Keladigan, ana shu YouTube orqasidan keladiganlarga narxini kelishtirib beramiz. Bular 4300 so'mdan. Mana bunaqa ideal kormlarimiz bor. Bular sigirdiki 260 000 so'm, ho'kizniki 240 000 so'mdan. Keyin mana bunaqa mana yerang'oq po'choqlarimiz bor, 16 000 so'mdan bular. Keyin mana bunaqa mana bug'doy sechkalarimiz bor. Bu bug'doy sechkalarimiz 2900 so'mdan. 2900 so'mdan. Mana bunaqa spirti olinmagan arpalarimiz bor. Mana qozoq arpasi. Bu 3700 so'mdan qilib beryapmiz buni. Mana bunaqa mana bug'doy yarmalarimiz bor. Bug'doy yarmalarimizni ham 3700 so'mdan qilib beramiz. Mayin qilib urilgan. Anavi qilingan, o'tkazilgan. Keyin mana bunaqa aralashmalarimiz bor tovuqlarga. Ichida hamma narsasi bor. 12 xil vitamini bor. Kombikorm, hamma narsasi bor ichida. Bu esa bug'doy sechka, hozirgi ko'rsatganim, 2900 so'mdan. Mana bunaqa mana bu esa sigirdiki. Ho'kizniki. O'sha boya ideal kormni ho'kizniki. Keyin mana bunaqa mana vitaminlarimiz bor. Bu sigirdiki. Bu sigirdiki, mana bunisi ho'kizniki. Bular 30 000 so'm. Mana bu esa universal. Bular universal. Xuddi shuni 1 kilolilari bor. Bular 10 000 so'mdan. Narxini kelishtirib beramiz. Keyin yangi shurotimiz keldi. Mana yangi shurotimiz. Bu shurotimiz 5200 so'mdan. Kattaqo'rg'onniki, параха shurot. Kalla kunjara emas. Чисто shurot. Bir xil kalla kunjara deydilar, u kalla kunjara emas. Kalla kunjarani sifati pastroq bo'ladi. Bu чисто shurot. Mana bunaqa oqtosh klasterimiz bor. Bular 6100 so'mdan sotyapmiz. Buni ham kelishtirib beramiz. Оптом olganlarga kelishadi. Mana bunaqa Buxoroniki bor. Buxoroniki mana Buxoronikini 5200 so'mdan sotyapmiz. Buni ham kelishtiramiz. 5100 dan qilib beramiz. Keyin mana bunaqa Kattaqo'rg'on shurotimiz bor. Buni 4200 so'mdan qilib beramiz. Xaltalangan, tayyor. Hamma narsamiz xaltalangan. Klientlar kutib qolmaydi. Reja. Mana sho'rxalarni xaltalab qo'yibmiz. Tondalab, tondalsa tondalab xaltalab qo'yibmiz. Ichkariga yana olib qo'yganmiz sho'rxalarni, ko'p qilib tiqib qo'yganmiz. Mana sho'rxamiz. Retsept. Mana shundan xaltalab qo'yganmiz. 3600 so'mdan deyapmiz. Buni ham kelishtirib beramiz. Оптом olganlarga narxini kelishtirib beramiz. Yana так nimalarimiz aytamiz? Tuzlarimiz bor. Tuzlarimiz skladga turibdi. Tuzlarimiz 1200 so'mdan sotyapmiz. 1000 so'mdan qilib beramiz tuzlarimizni. Так, yana nimalarimiz qoldi? Xudo xohlasa. Aralashmalarimiz bor. Aralashmalarimiz o'sha 4,5 ming so'mdan tovuqda aralashmasi. Mana sigirlarimiz hammasi шурот larimizni xaltalab tayyorlab qo'yibmiz. Bular mana vitaminlar barisi o'sha 30 000 so'mdan qilib beramiz buni. Buni 10 000 so'mdan qilib beramiz narx-navolarni. Kelaveringlar, narxlarni kelishtirib beramiz. Mana shu YouTube tarqasidan kelyapmiz deganlarga hammasiga narxlarni kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.